Bir Qurbon aka, meniki ishlamayapti. Maktabimizni jon va xon yigitlaridan xitoycha lezginka raqsi, marhamat. Chegarada turasiz mardona, mening ismim Popona. Qo'lingizda avtomat, sovchilar bo'lsa, biznikiga marhamat. O'taverasizlar, choy poy bo'lsam, marhamat. Qanaqa sovchilar? Leytenant uyga marhamat edi. Tushunmadim, poponim, qanaqa sovchilar? Nima deyapsan sen? Sevgimni nima qilsin? Shoha, jangni yorib tashlading lekin. Lezvinkanichi? Yirtib tashlading. Poponim ishlasa esingdan chiqmadimi? Sanga 14-yanvarga Barbie очиститель dan olib keluvdim. Nima qilaman buni? Ana dog' bosishayotgan kiyimlaring bor-ku, dog'larni ketkazib beradi. Oq kiyimlarni oqartiradimi? Allergiyam chaqirmaydi. Hay, echki! Uy, uydagi parashokni nimaga olib chiqib ketding, ha? Bo'ynigalang uzilgur. Ya, mana berib qo'ydim, yoqqa ol. Hey, dadangni kirini yuvaman deb men uyda sarsan. Qani, kelinni bir ko'raylik, qani. Emi o'layin. Muncha chiroyli buning. Parodalida, onajon. Aytib qo'yayin, kamida bir jil xizmatimni qiladi. Bir umr xizmatingizni qilaman, oyijon. Ya, ana, bu man o'xshamadi mana. Sassiqmikan? Nima? Tappi. Ozgina sabr qil, adinla chiqib ketamiz. Shunchalar sabr qilsam bo'ladimi? Yo'q. Mana shuncha sabr qil. Shunchami? Yaxshilab jug'in, ko'pirtirib ko'pirtirib jug'. Hop, hop. Yangacha, man kirsa o'rnimga holi kir yumabsiz. Holi zamon ko'tarsa-da. Ey! Ey, ah! Ey! Sabr. Ozgina sabr qilgin. Yana qancha sabr qilay? 275 kun sabr qilgin. Ha, qarindoshlar, yaxshimisizlar? Ha, kelin ham endi o'zicha ish qilgan kishim bo'lib turibdi mana. Mana. Molni siyir tepdi. Yoqqa ginomcha. Yoqqa Sabr qil. Sabr. Yomon tepdimi? Ne ajadir ne bo'ldi-da? Beting ham kattada, olib qocholmagansan-da. Qachon ketamiz? Mana yozda sayohat qilishimiz uchun rani beraverni qilib tur oldim. Beraverni nima u? 31 dekabrgacha Turkiyaga sayohat qilish uchun 60% chegirmada tur olsang bo'lar ekan. Qayerlarga olib boradi? Istanbul, Antalya, Bodrum, Alaniyaga olsang bo'ladi. O'sha payti $1000 bo'ladigan turni hozir $400 ga olsang bo'ladi. Yana pulini borki, bo'lib-bo'lib bersang bo'lar ekan ketguninggacha. Qayerdan oldingiz buni? Ajelux Travel'da oldim. Yana boshqa kompaniyalardan ham olsang bo'lar ekan. Necha kunga? 8 kunga. Sabr qilish 280 kun, dam olish 8 kunginami? Shukr qil. Mayli, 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 tez ketaylik, iltimos, ketaylik. Kayf qilamiz. Ey! Yozga sayohatga aylanishga paket topsanmi? Oldin bizni jo'natasan. Undan keyin bilganingda qol. Mana nima? Kosa. Bu meni sabrimni kosasi. Aytaman, aytaman, aytaman. Dardimni onamga o'zim aytaman. Qaytaman, qaytaman, qaytaman. Aytaman, aytaman, aytaman. Bugun men bo'ri bo'laman. Sen esa quyon. Hay! Ibi? Nima edi bu? Voy jonim! Voy, tavba qildim. Nima bu? Voy ilay. Aya? Nima qilyapsiz bu yoqda? O'g'lim, hali vaqt uxlashga. Yur, choy ichamiz. Kelin, siz o'zingiz uxlavering. Yur. Shunaqa gaplar deng, aya. Bobur aka, uyqum kelyotidi, uxlayveraymi? Yo, to'xta, uxlamasdan tur, hozir kiraman. Bolam, o'tiribmiz-ku, suhbatlashib mazza qilib. Bir tayinli gap ham bo'lmayapti-da, uxlaganim ma'qul, ayajon, kiray. Yo'q, nima qilasan, uxlaversin u. Choy ichib o'tiribmiz, o'g'lim. 5 minutga kirib chiqay. E'tibor qilma, uxlasa uxlaversin. Ikkalamiz suhbatlashib o'tiramiz. Bozorda kurs qancha? Sabzi qancha? Bo'pti, bo'pti, asabiylashma. Yangi yilda nima qilamiz? Dengizda suzamiz, delfin ustiga chiqasan. Bola, qayoqqa? Asal oyiga, oyi, bu yoqda bo'lmayapti-yu. Oy, Tinchlikmi, oyi? Asal oyiga borganingda oying qanday desalar, kasal oyim degan. Bo'pti, bormaymiz. Voy, bola, yur choy ichamiz. Ketdik. Kelinizchi? Damini olsin. Poponim, qarasanga sovg'a olib keldim. Bavi parashoga. Endi qiynalmaysan. Bu kiyimlarni top-toza yuvadi. Bironta ham dog' qoldirmaydi. Oq kiyimlarni oppoq qilib yuvadi. Allergiya ham chaqirmaydi. 100% Germaniya xomashyosi tayyorlangan. Yur, kiyimlarni keyin yuvasan, xonaga boraylik. O'g'lim, yomon tush ko'rdim. Senga aytib beray, bolam. Man tushda eshitib kelay. Borasizmi? Man nima qilay boshqa? Poponim, ayam uxladi. Tushi ham rosa uzun ekan. Ey, Poponim, ey. Bobur aka, ana kim ko'zi? Pishak kirgandir-da. To'xtangda, man bir ko'rayda. Manaqaki, manaqaki so'loqman. Man nima? Mana o'g'liz, xohlasangiz tushingizni ayting, xohlasangiz choy iching, xohlasangiz boshingizga yassiq qila oling. Amin, man ketdim. Poponim, to'xta. Ketsa ketar. O'g'il bermoq, jon bermoqda, bolam.